Biz ketganimizdan keyin uy egasi rosa duo qiladi, shano'rlar qaranglar. Oshxonada hidlarda mana bitta, ikkita, 3 ta metga motor qo'ydi. Shu bilan birga bunday ventilyatsiya tizimi olib chiqib ketadi. Vitichkaniki alohida tashqariga chiqib ketadi, buniki tashqariga olib chiqib ketadi. Oshxonada hidlarda, yog'lamalarda ash tozalab turib, mana uyda qimmat remontlaringizga ham ziyoni tegmaydi. Nima deysizlar? Fikrlaringizni bildirishingiz mumkin. Bu cho'ynaga topib bermaydi, hozir olib qo'yamiz. Mana shu ventilyatsiya bilan qo'yib beryapmiz. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa aloqaga chiqib olasizlar o'zimizga. Shunaqa mebellarni ham, gajin mebelga ishani topshirishlar